Mana shu peshonamda ham mana shu bitta joyi 3 marta yorilgan. Bir kitalar aytadi, ketib qizasi yo'q-yo, bu meni bolaligimdan esdalik deyman. Men o'qimadim, sizlar o'qinglar dedilar. 5ta balani o'qitganlar o'zlari bir o'zlari. Mashg'ulistondan bolalarim bilan kelsang, har safar yig'lardilar. Sani diploming dedi, sandig'ing dedi, qolib ketdi bolam dedilar. Insonning eng buyuk qobiliyati aslida uning ulkan qalbidir. Bugungi qahramonimiz bir oilaning baxtli bekasi, 3 o'g'ilning mehribon onajonisi. Ammo bu aktrisani tomoshabinlar biroz kechroq tanigani rost. Buning sabablarini esa ko'rsatuvimiz davomida bilib olasiz. Allah rahmat qilsin onajonim, o'sha o'zlari yoshliklarida shu san'atkor bo'lishi, shu ijod qilishni yaxshi ko'rganlar. O'shaning uchun o'zi ismimni qo'yishatgan paytda dunyoga kelganimda kimdir Olmaxon Haydovaga havas qilib, o'sha paytda Olmaxon opa Alloh rahmat qilsin, juda eng zo'r ijod qilayotgan pallalar bo'lgan, otilib chiqqan pallalar bo'lgan. Olmaxon Haydovaga o'xshab yursin, shunaqa bir elda aziz bo'lsin deb Olmaxon qo'yamiz deyishsa, yana bobom, buvim, onam Mukarram qo'yaylik, Mukarram Turg'unboyevaga o'xshasin deb niyat qilib, onam rahmatli Mukarram bo'lsin ismlari deb, ham opalariga uyqash bo'ladi deb Mukarram qo'yishgan. Ism insonga hamroh bo'ladi deyishadi, shu yo'ldosh bo'ladi deyishadi bir umr. Sho'x bo'lganman juda. Onam kuladilar, hamma yoq quruq bo'lsa ham sanqul suvga yiqilib kelarding. Yoki mana shu ikkita tizzam, ikkita tirsagim doim meni yara bo'lgan. Chunki mana shu peshonamda ham mana shu bitta joyi 3 marta yorilgan. Ishonasizmi, bitta joyi o'sha ariqdan o'taman deb, o'sha bitta uyimiz oldida ariq bo'lardi. Bitta o'sha ariq u birmas 3 marta yorilgan, 3 marta tiktirilgan. Mana haligacha buni men ket bir kitalar aytadi, ket qizasi yo'q-yo, bu meni bolaligimdan esdalik deyman. Qo'shiq aytishni yaxshi ko'rardilar. O'tirib, galdirni yaxshi ko'rardilar. O'tirib qolsak, ana qo'shiq aytamizmi desam, aytamiz dedilar-da. O'sha videolarga olib qo'ygan o'zimga. Beqasam tunlar ki buncha meni kuydirasan. Har zamonda bir kelib vah be ajal o'ldirasan, vah be ajal o'ldirasan. Shuni qo'shilib aytardik. Hayotimiz davomida nimaga ishonsak va nimani kutsak, biz aynan shunga erishamiz. Qizidagi iste'dodni erta payqagan onaning qo'llab-quvvatlashi bilan yosh Mukarrama taniqli va asl san'at darg'asining qo'lida tahsil olish baxtiga muyassar bo'ladi. O'zbekiston teleradio kompaniyasini qo'shdi Bulbulcha bolalar xori, mana haqiqiy ustozim. Ham san'atda, ham hayot yo'limda ustozim. O'zbekiston xalq artisti Shermat Yormatovga olib borganlar. 7 yoshgacha o'tta qatnashib, keyin Gler nomli musiqa maktabiga o'qishga olib borganlar. Shu birga bo'lsin hammasi. Shu bo'lsa kerak. Avvalambor onamning orzulari bo'lgan, qolaversa o'zimni o'sha orzuyim edi. Ishonasizmi, nimani niyat qilsang, chin dildan niyat qilsang, Alloh beradi-da. Endi niyat qilib qo'yib, o'tirish kerak emas, albatta. O'shanga yarasha intilish kerak. O'shanga yarasha bilim olish kerak, harakat qilish kerak. Men qo'shiq aytishni yaxshi ko'rardim. Ham shunaqa orzu, ham qo'shiq aytsam, ham rol o'ynasam derdim. Taqdirini san'atsiz tasavvur eta olmaydigan qizning tanlagan sohasida o'qishiga hech bir qarshilik yo'q edi. Ammo kutilmaganda hujjatlar bilan bog'liq muammolarga duch kelib, u o'z vaqtida imtihon topshira olmay qoladi. Mani guvohnomam yo'qolib qolgan. Onam rahmatli Samarqandimizda biz aslida Samarqandga borib, yo'ldan dublikatini olib kelib, guvohnomam, bu yerda pasport olgunimcha teatr va rasomchilik san'at instituti deyilardi bu paytda, Ostrovskiy nomli bu institutda imtihonlar tugab bo'lgan. Keyin
iyulning oxirida tug'ilgan kunim, Shermat akam o'sha bulbulchadagi bir 15 ta 20 ta qiz bilan bolalar bilan bizaniki tug'ilgan kunga kelganlardi. Tabriklab kelinglar deb keyin onam rahmatli yig'laganlar. Shermat aka qop ketdi. Qushda. Qanga xohlaganlar. O'zimni o'qishimiz yaxshi ko'rardilar, o'qisin, shularlardilar. Har nima aytardilar, men o'qolmadim. Men o'qolmadim, sizlar o'qinglar dedilar. 5 ta bolani o'qitganlar, o'zlari bir o'zlari. Otamiz o'tib ketganlardan keyin ona Alloh rahmat qilsin, joylar jannat bo'lsin. 5 ta bolani hammamiz oliy ma'lumotli qildilar. Keyin Shermatkam yig'ladilar, keyin hamma hayron. Umrlar uzoq bo'lsin ustozim. Siqilmayin dedilar. Keldim bu yoqdan ustozim keldilar Shermatkam, keyin Dilbar opa Umarova o'sha bizda harmestradilar. Bulbulchada ham menga muzika chalib berganlar. Rektor qarasam rektor yozib qo'ygan, rektor deb yozib qo'ygan. Eshikni oldida turibman, shu yerga keldik-da, ular kirib ketdilar-da. Keyin chaqirishdi. Endi qahramonimizda eng katta orzusini amalga oshirish uchun yagona imkoniyat paydo bo'lgandi. İşte kirsam 12 tam 13 ta odam o'tiribdi. Yoshi katta hammalari. Darg'ala o'tiribdi, ishonasizmi? Shuni men ularni tanimayman hali uncha. Uncha tanimayman. Shuna qarab g'alati bo'lib ketdim. Shermatga aytdilarki, qo'rqma qizim dedilar. Rektor Mamajon Rahmonov, keling qizim, qo'rqmang dedilar. Uni oldim bu yerda tush Shermatga, "Mana shu sani omading, bolam. Omading o'zingni qo'lingda" dedilar. Harakat qilgan. Xo'p dedim. Meni uyaltirmagin dedilar, kirib ketdilar. Xullas shu yerda men qo'shiq aytdim, monolog aytdim. Hamma bilgan o'sha bor mahoratimni ko'rsatdim va "Bo'ldi, rahmat. Chiqib turing" deyishdi keyin menga nariqqa. Keyin narixonaga chiqdim. Endi chiqqandan keyin qaltirayapmanda. Bir mahal shunda Shermat akam chiqdilar-da. Dedilar, "Men senga rosa ishonmadim" dedilar. Bo'lmadimmi desam, "Yo'q" desalar, "Bilmayman-da, endi shunaqa yomon holga tushgan, voy, nimaga bo'lmaydi, men senga ishonganimcha olib keldim" desalar, ishonasizmi? Bir Dilbar opam Shermat akam uchalamiz shu yerda shuni quchoqlash, shunaqa yig'ladim, bo'yinlarga osildi. Qani o'sha paytda imkoniyat berilar ekan-da, agar qobiliyating bo'lsa qanaqadir qo'llashgan ekan deyman-da, bu ham bir baxt-da, bu baxt. Sinovga olishgan albatta, 6 oydan keyin men o'sha imtihonlarni topshirganman, o'rtoqlarim topshirgan imtihonni va talaba bo'lganman. Talaba bo'lish baxtiga muyassar bo'lganman. Aktrisani turli obrazlarda mahorat bilan rol ijro etganiga ko'p bora guvoh bo'lganmiz. Biroq uning taqdiri aynan teatr bilan bog'lanmadi. Sababi turmush o'rtog'im o'sha Sirdaryo viloyati Olimxo'jayev musiqali drama teatriga ishga ketgan edilar. Ular bir yil oldin tamomlagandilar. Kelin bo'lganimdan keyin ketdik, ular teatrda ishladilar, bilasizmi? Men xafa emasman teatrda ishlamaganimdan. Qanaqa bo'lardi ishlasa ishlaganimda deb qo'yaman, lekin men katta oilaga tushganman. Qaynatam, qaynanam va juda katta oilaga tushganman. Men o'z orzu qilardim. Katta oilaga tushsam deydirdim. Ko'pchilik o'tirib ovqatlanadi-yu, so'raladi. Shunaqani yaxshi ko'rardim o'zim. Bu yerda endi biz Toshkentda yashaganmiz, domda yashaganman. Asli ota-onam Samarqandlik bo'lsa ham, biz endi 66 yildan beri Toshkentdamiz-da. Shu orzu qilganman, o'sha oilaga tushganman. Katta hovli supurish. Tasavvur qiling, kelinman yangi soat 3-4 da chiqib ketasiz-da, kechqurun 11-12 qilib kirib kelasiz. Biz o'zbekchiligi to'g'ri kelmaydi deganman, mayli hozircha ishlamayman deganman teatrda. Lekin qaynatam juda ham Alloh rahmat qilsin, juda ham zo'r insondilar. Qaynanam ham qo'llashgan. O'sha mahallamizdagi maktab direktori Karim aka bor edilar, Guliston shahrida 3-chi maktab direktori. Shular qaynatamga kelib, "Keliningiz musiqachi ekan, bizga musiqa o'qituvchisi kerak" deganlarida qaynatam xohlasa ishlayversin deganlar. O'sha butun ustozimdan o'rgangan repertuarim o'sha yerda qoladi. Yomon bo'lmadi. Undan keyin Toshkentga ko'chib kelish nasib qildi va O'zbekiston teleradio kompaniyasi, radio O'zbekiston radiosida va mana sekin-sekin televideniyega o'tdim. Xullas, ijodimni kechroq boshladim deyman har doim, lekin buni afsusdamasman. Turmush o'rtog'ining rashkchi ekanligini bilgani uchun ham Mukarram musiqa maktablarida dars berish bilangina cheklandi. Farzandlari bilan mashg'ul bo'ldi. Katta oilaning barcha qonun qoidalariga bo'ysundi. Ammo baribir qachondir uning ham ayni ijod qiladigan payti kelishiga ishonch komil edi. Muhimi, u taqdirga ishondi. Men har doim aytaman-da, hammaga hazillashib, "Yaxshi ot keyin chopadi" deyman, "Mening muallim ot,
o'shaning uchun endi to'g'ri mehnat qilib o'sha chiroyli unvonlarga ega bo'lgan biz tengdoshlarimiz, opalarimizga havas qilaman har doim. Ular bizdan ko'ra ko'proq mehnat qildi. Biz hali ungacha bor ozgina. Nasib qilsa, agar mana shu yerda taqdirda yozilgan bo'lsa, bo'ladi unvon. Xo'jani metalli sal vohlaro ijod qilmabsan-da, vohlaro hisob bersam bo'lar ekan. Sen hem hiç bir mekanda olsa hizmet korusken artist olar mı deyin? Değil mi? Ama vay kızık mısınız? Bana bana halk artistlerim, bana bana hizmet korusatken artistlerim en asosiyisi ayol kişi için en asosiyisi barbar oylayken. Bugün uç oğul kahramanımızın ishongan tog'i. U juda ko'p sinovlarni aynan ularning tarbiyasi, kelajagi uchun yengib o'tishga kuch topa oldi. Uning uchun hayotda muhim narsalar ko'p. Ularning eng avvalida esa tarbiya turadi. Chunki siz o'zingizga aro berib, ertalabdan kechgacha artist ekanman deb, san'atkor ekanman deb o'zingiz bilan ovora bo'lsangiz, ertaga yoshingiz kattarib qolishi bor. Ertaga har doim bunaqa yosh, kuchli, go'zal bo'lib yurmaydi odam. Ertaga yoshingiz ulg'aygandan keyin Alloh biladi. Siz bolaga mehr bera olsangiz, o'zingiz umuman, faqat bolaga emas, kimga bo'lsa ham mehr bera olsangiz, mehr olasiz. Farzandga vaqtingizni ajratib siz mehr bersiz, o'sha mehri sizga qaytadi. Tabiatan sho'x, qaysar va cho'rtkesar qahramonimizning turmush o'rtog'i bilan tanishishi ham juda tabiiy bo'lgan. Sinalgan yigit onasiga ham ma'qul kelganidan keyin ularning taqdir yo'llari tutashdi. Mana shu samimiy muhabbat ularning juda ko'p sinovli kunlarni birga yengib o'tishlarida kuch berdi. Biz turmush o'rtog'im bilan o'sha teatr va rassomchilik san'at institutida tanishganmiz. Men 2-kurs kursga o'tganimda ular 3-kurs edilar va paxta terimiga borganimizda. Undan oldin ko'chada ko'rishib yurardik. Nimadir bo'lganda bir marta menga hazillashib ikkita o'rtog'i kelishgan, men bitta qizlar bilan gaplashib tursam, "Assalomu alaykum" deb so'rashib, anaqa qilganimizdan keyin xo'jayinim hazillashib o'rtoqlarga tanishing, oy poshcha deganlar, demani ko'rsatib, voy, teshavoy deganman. Shu bilan hamma bizani hazillashib oy poshcha teshavoy deb ketgan. Endi biz keyin unda ham o'rtoq bo'lib yurganmiz. Men ularga turmushga chiqaman degan xayolimda umuman bo'lmagan, lekin baribir ularning muhabbatlari kuchlilik qilib qo'ymadilar. Xo'ja jo'natdilar, xullas oxiri onam ham mayli bolam. Shuncha yildan beri yuribdi orqangdan. Umid qilib yuribdi, noumid qilmaylik. Degan Alloh. Lekin afsuslanmayman. To'g'ri, hayotda hamma narsa tekis bo'lmadi. O'ziga yarasha past balandliklari bo'ldi, o'ziga. Lekin biz nolisak gunoh bo'ladi. Teatrni orzu qilmagan aktrisa bo'lmasa kerak. Bu maktabning tuprog'ini yalagan ijodkorning zuvalasi pishiq bo'ladi deyishadi. Ammo Mukarrama opaga teatrda ijod qilish nasib etmagan. Unga afsuslanmaysizmi? Deya savol berdik. O'sha bizning davrimizda biz tengdoshlarimiz rol o'ynab chiqsa, yo spektaklda, yo novellalarda, yo qo'shiq aytib chiqsa, shunaqa ichimda tug'yon boshlanardi. Men ham 5 yoshimdan onam umid qilib meni san'atga berganlar-ku. Men ham umid bilan o'qidim-ku shu san'at sohasida. Nimani noto'g'ri qilib qo'ydim deb o'ylardim o'zim. Nimandir noto'g'ri qilib qo'ydimmikan deb o'ylardim. Hatto bir marta ikkita farzandim tug'ilgandan keyin onamga kelib yig'laganman. Ona, o'sha paytda bermayman desiz bo'lmasmidi? Umuman yo'q desiz bo'lmasmidi? Desam onam Alloh rahmat qilsin aytganlarki, "Yo'q bola. Sen yaltiroq narsalarga uchmagin hech qachon. Yaltiroq narsa bugun bor, ertaga yo'q. Sen mustahkam narsalarga intilgin. Eng avvalo oilani mustahkam qil." Mana shu yigit seni sevadi. Shu yigit seni farzandlaringni otasi birga endi umid qilib, mayli yoshlikda nimalar bo'lmaydiz. Ulardan ham xato o'tgan, mendan ham xato o'tgan bo'lishi mumkin masalan-da endi bu taqdir. Bu taqdir hech qachon hech narsa zo'r bo'lma, idealni bo'lmagan. Deb o'shanda onam bo'ldi endi bolam. Endi ozgina sabr qil deganlar. Bolalaring katta bo'lsin deganlar. Keyin ijod qilarsan, lekin har doim o'sha o'rtoqlarim chiqsa ham ichlaridan uzilardilar. Keyin o'zlari aytdilar, yaxshi qilgan ekansan. Avvalo oila ekan ayol kishi uchun dedilar-da. Men aytdim, hali onajon, hali o'xo, xudo xolasi umri uzoq. Alloh umri uzoq umr bergan bo'lsin. Umrimni oxirigacha mana Alloh rahmat qilsin, Yayra Abdullayevalarga o'xshab, shu oxirgi soniyalargacha mana Alloh kuch bersin,
kuchimiz olmasin. Da va biz xalqqa kerak bo'laylik. Mayli o'sha bu jonlarni, o'sha oqsochlarimiz o'zimizga yarashib, o'sha katta yoshi ulug' insonlarni o'ynab yurish nasib qilsin deb niyat qilamiz. Maqsadlar aslida bizning hayotimizni belgilaydi. Ayol kishining oila tashvishlaridan ortib, o'z maqsadlarini aniqlay olishi va ularga tomon qadam tashlashi uchun ham yetarli kuch, katta iroda kerak. San'atkor ayollarga juda qiyin. Chunki uni agar turmush o'rtog'i bo'lsa, bir karra qiyin, agar qaynata qaynana bo'lsa, 10 karra qiyin. Men teatralni institut o'qishga kirganimdan keyin onam rahmatli raza xursand bo'lganlar, faqat bitta shart qo'yganlar. Sochingni kesmaysan, shim kiymaysan deganlar. Chunki teatralni institut hamma to'g'ri tushunmasdi bu paytda. Bayam qizi, artist deyishardi. Deyishardi masalan, bu gapim yolg'on emas, biz tengilar hammasi biladi. Mana shu odamlarni shunaqa qarashidan qarashini o'zi odam yeb qo'yardi. O'zingizda oilangizda qanday tashvish bo'lyapti? Balki eringiz bilan urushib, mushlashib kelgandirsiz. Yoki qanaqadir farzandingiz betobdir, a? Hech kimni qiziqtirmaydi. Keldingmi? Ish bu, vazifani bajardingiz. Shunda balki men komediya o'ynashim mumkindir. Hayotning past balandlarida toblangan qahramonimiz boshiga tushgan turli ko'ngilsizliklar va dilxiraliklarni shunchaki unuta oladi. U ertangi kun bugungisidan yaxshi bo'lishiga umid qiladi. Atrofdagilarni ham shunga undaydi. Shunaqa paytdan bo'lgan bir marta turmush o'rtog'im bilan rosa uyda to'polon bo'lgan, xizmatga ketishim kerak. Vaqt kech qolyapti. Meni pastda kutib turishibdi. O'sha men endi xalq xizmatiga ketishim kerak. Shunda kiyinib, ozginagina pardoz qilib, sochim to'g'lashgan vaqtim bo'lmagan, mashinaga o'tirib xizmatga borib, endi o'ylab ketyapman. Sochim bitmadi, odamlar nimadir ekan. O'zim elay. Sal-sal bunda qilib olganman, oddigina qilib. Odamlar qaraydi, boshingizdan oxirgacha, oyog'ingizgacha qaraydi. Va ketyapman-da, kelmadim. Yo'q dedim. Men xalq kutib turibdi dedim. Meni ishonib shu to'yga taklif qilishdi xizmat qilib yurish uchun. Nimaga men o'zim uyimdagi problemamni bildirishim kerak deb. Ishonasizmi, mashinada qilib turgan odam mashinada qilib o'zimga yuragimdan ichimdan mashinada kirib bordim to'yxonaga. Men ichimdan nima o'tgan taqdirda men shunday odamlarni ko'rsam, muxlislarni ko'rsam, xalq ichiga kirsam, yo suhbatga kelsam, men sizni ko'rib turibman hozir. Sizni chehrangizdan samimiy tabassum keladi menga. Men yaxshi ko'raman. Bitta tabassum qilsam savob. Ana shu savobdan ayirmasin Alloh bizni hech qaysimiz. Ana shunga matonat kerak. Ana shu tabassum qilish uchun matonat kerak. Mukarrama Bekmurodova oiladagi 4 qizning kenjasi. Uning tug'ilishi ota-onasining munosabatlarini sovuqlashishiga sabab bo'lganini yashirib o'tirmadi. Onasi 4 qiz bilan poytaxtga keladi. Uning eng katta orzusi farzandlarini oliy ma'lumotli qilish edi. Buni hech qatta gapirmaganman. Endi bu onam hayotlari. To'g'ri, oson, juda qiyin bo'lgan. Hattoki 4-chi qizman tug'ilganimda yana qiz tug'dimmi deb shu sabab ajrashib ketdim. Keyin onam 4 ta qiz bilan ham, keyingi mana dadam, ularni dada deb ko'rdim men, chunki men o'zimni dadamni ko'rmaganman. Chaqaloq bo'lganimda 40 yillik chaqaloq bo'lganimizda Toshkentga ko'chib kelishgan. Men ko'rmaganman. Bu keyingi dadamni men dada deb o'stim. Ukam dunyoga keldi. Lekin onam bizni shunaqa o'stirdilarki, chunki men bu keyingi dadamni yaxshi ko'rdim. Ulardan ko'rdim mehrni. Onam u paytda Leningrad gostinitsasida ishlardi. O'sha yerda sovg'a salomlar, keyin kitoblar sotadigan do'konda ishlardilar. Bir kuni institutdan kanikulda paytimizda qo'ng'iroq qildim. Karam, nima qilsam, uydaman. Kanikuldaman endi uyda. Tez kelgin, mazam bo'lmayapti dedilar. Tez kelgin deganlarida men 27-chi tramvayga o'tirib Qoraqamishdan O'rdaga borgunimcha bilasiz. 30 minutdan ko'p vaqt o'tadi. Borsam, mazzalari yo'q. Mashinada o'shani anaqaga vitrinadagi mashina suyanib turtilar mazzalari yo'q. Ha, onajon, sen mazam bo'lmay ketib boraman, men ketaman dedilar. Eplisam dedilar. Eplayman dedim. Do'konda ishlardim. Keyin ketdilar. Ketdilarda keyin soat 5 da qo'ng'iroq qildilar. Mukarram 6 da yopiladi. Yopasan, hamma narsani yig'ishtirib, joylashtirib keyin aytishimdan chiqib qopti-ya dedilar. Anaqa o'sha yerda o'sha holni, mehmonxona holini artib olish kerak, bugun men navbatim dedilar. Qarang, shu harna bola chaqamga bo'lsin deb kechqurun o'sha ishlagan paytda o'sha holni artib olishni ham, o'sha tozalab farroshlik qilib olishni ham olishgan ekan. Nima uchun? Bizani o'qitish uchun. Voy dedim, ustimdan muzdek suv quyib yuborgandek bo'ldi. Qana qilib men shu yerda hozir artaman? Deyapman. Endi men 5 yoshimdan bulbulchada katta bo'lgan qizman, teatralni institutda o'qiyman hozir. Endi dedi. İçimden cahilim çıkıp, nima kılardılar şunu deyip ben, hani.
bola bo'lganman de. Keyin o'sha Alloh rahmat qilsin sheriklar chiqdi, bu qila olmaydi deb ona men uyaladi deb o'rtoqlarga o'sha rahmatli Lola opamga, Lola xolamizga telefon qilgan ekanlar, yugurib shoshib kelib qoldi Lola opam. Karam, qo'yur anaqa, quflaginda ketur, men artib qo'yaman, Xoldaxon bilan o'zimiz kelishib olamiz dedilar. Uyga kelguncha o'sha o'yi o'ylaganim uchun mani vijdonim og'rib keldi. Onam bekorga olmaganlar-ku buni. Men mana shunaqa chiroyli bo'lib yurishimda rahmatli onajonimni qarang, o'sha polini artmaylida, o'sha oilani kelalar qanaqadir o'sha 15 kun onam ham ishlab ham artib ketar ekanlar, 15 kun shu Lola xolam rahmatli artib ketishar ekanda qarang. O'shanda uyga kelib rasa vannaxonaga kirib yig'laganman bildirmasdan. Ya'ni innam yuz muzli suv bilan yuvib chiqib biroz etmay. Nima kerak bor sizga demaganman-da onamga. Bilaman-da nima kelagan. Hayot teatr, biz esa uning aktyorlarimiz degan mashhur gapni esladi suhbatdoshimiz. Ammo o'z rolimizni vijdonan o'ynash, doimo ijobiy qahramon bo'lib qolish biroz mushkul. Muhimi ertangi kunga bo'lgan ishonch o'lmasin. Zero hamma baxtli yashashga haqli. Ansi yoshingiz katta o'rgan sari yo'qotishlar mana onam yo'qotgandan keyin men hamma narsadan har bir narsada hikmat qidiradigan bo'lib qoldim yana ham. Har bir narsada hikmat bor deydi-ku. Keyin aytdim, hamma joyda aytaman, o'rtoqlarim bilan ham, ey odamlar, hamma narsa qolib ketadi bu dunyoda. Mana qolib ketar ekan. Onam borliklarda bola edim-da hali. Bola bo'lar ekansiz. Garchi mana 53 yoshimda onam yo'qotgan bo'lsam ham bola edim. Erkalanardim. Birdan ulg'ayib qoldim. Garchi ikkita kelin oldim, olgan bo'lsam ham ikkita navaram bor edi. Lekin bola ekanman-da. Baxt shunaqangi katta ma'noga egaki, bilasizmi, men cheksiz deyman. Baxt cheksiz. Faqat baxtni ko'ra olish, baxtni his qilish, baxtni sog'inish, baxtni kutib, baxtga intilib yashash kerak.